Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İkinci dersimiz sabır ve cezala. Sabır ve besabırlık. Allah subhanahu ve ta'ala adam balasını yaratarken onu sınavga, imtihanlarga, balalarga düşağıladı. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Sizlarni qaysi biringiz chiroyliroq amallarni qilishligini bilishligi uchun sizlarni baloga uchratadi. Sinovga, imtihonga. Alloh tomonidan mana shunday sinovlar kelar ekan, insonlar ikki qismga bo'linib qoladi. Bir qismi sabrlar. Ular sabr qiladi. Alloh bergan shu kunga rozi bo'ladi. Yana bir qismi esa boshiga kelgan musibatdan jazovaga tushadi. Norozi bo'ladi. Hatto ba'zilari yaratuvchisiga kofir ham bo'ladi. Odamlar ikkiga bo'lindi. Sobirlar va jazoga tushadiganlar. Bular ikkalasi teng bo'ladimi? Haqiqiy sobirlarning imomi bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam balolandi. Aziyatlarga uchradilar. Varaqa ibn Nawfal Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sizni qavmingiz yurtingizdan haydab chiqarayotganida qaniydi yosh yigit bo'lsam sizga yordam bergan bo'lardim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam avo muhriji yahum ya hali meni qavmim yurtimdan haydab chiqaradimi? Varaqa ibn Nawfal payg'ambarimizga birinchi kundan ta'lim beryaptiki, siz olib kelgan narsani kim olib kelgan bo'lsa, albatta aziyatlarga uchragan, unga nisbatan dushmanlik qilingan dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aziyatlarni har turlisiga uchradi. U zot sallallohu alayhi vasallam Makkada turarkan so'kishdi, urishdi, yuziga tupurishdi, ustiga ichechavolarni, hayvonlarning ichechavolarini tashlab qo'yishdi, toshlar bilan quvlashdi, yolg'onchilikda ayblashdi, hatto qatl qilishlikkacha qasd qilishdi. Alloh taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga mana shunday bir qiyin, mashaqqatli kunlarida vahiy qildi. Astagfirullah billah. Vasbir ve ma sabruka illa billah ve la tahzan aleyhim ve la taku fi ziqin mimma yamkurun. Ey Muhammed aleyhisselam, üstüzge gereken nesalarga sabır taqat kılayım. Yalgız Allah yardımı bilen yine sabır kılışı kadır bulursuz. Biz sabır buluşumuz için üstümüzge gereken yengil ağır günlerge sabır kılışımız için Allah'ın yardımı gerek. Eğer Allah kuvvet vermezse herkes sabır kılamayız. Ularning ustida mahzun bo'lmang. Ularning makr hilalaridan siqilmang ham. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ustiga birodarlar, inson bolasining ustiga qanaqa bir mashaqqat sinovlar kelishi mumkin bo'lsa, hammasi keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hamma bolalari Fatima onamizdan tashqari Rasulullohning o'zidan avval vafot etdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 3 o'g'il, 4 qizi bo'lsa, mana shu 7 ta farzandidan 6 tasi Rasululloh ko'ndi. Bitta farzandi o'lsa inson qancha musibatga tushadi, qancha jazoga tushadi, qancha besabrlik qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 6 ta farzandini o'zi ko'mdi. O'g'illari balog'at yetmasdan 3alasi ham vafot etdi. Mana shu emiziklik o'g'li Ibrohim vafot etganida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Albatta qalb qayg'uradi, ko'z yoshlanadi, ammo biz faqatgina Rabbimizni rozi qiladigan so'zni aytamiz. Ey İbrahim, biz sizden ajralishdan mahzunmiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanlarında bir ayolni farzandi vafat etti. Bir farzandi vafat etti. Haligi ayol farzandini qabrining ustida turib qattiq yig'lar edi. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem uni oldidan o'tib qolib, "Ey Allohning bandasi, Allohdan taqvo qiling, sabr qiling" dedilar. Ayol kishi nima dedi? Rasulullah ki nima deb javob berdi? Musibat qattiqligidan nima deyotganini bilmasdan meni tinch qo'ying, nari turing dedi. Rasulullah sallallohu alayhi vasallamga. Rasulullah indamasdan ketdilar. Rasulullah o'tib ketganlaridan keyin odamlar, "Ey falonchi, senga voy bo'lsin. Rasulullohga nima deding hozir?" Hali ayol o'ziga kelib, Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning huzuriga kelib uzr so'radi. Rasulullah sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innamas sabru inda sadmatil ula." Sabr
musibatni birinchi zarbasi yetgan paytdagisi sabr dedilar. Otangiz o'lganda, bolangiz o'lganda, molingizni ajraganingizda birinchi marta xabar kelganda shu paytda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deya olasiz, demak sabr qildingiz. Ha, 1 yildan keyin, 6 oydan keyin o'z-o'zidan nima olasiz? Ko'nikib qolasiz bu narsaga. Innamas sabru inda sodimatil ula. Sabr, haqiqiy sabr musibatni birinchi zarbasi kelgan paytda ko'rinadi. Musibat yetganda odamlar ikkiga bo'linadi. Sobirlarga, jazavaga tushadiganlarga. Bu ikkisi teng bo'ladimi? Haqiqiy sabr bandalar boshiga musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deyishadi. Albatta biz Allohnikimiz va albatta biz Parvardigorimizning huzuriga qaytib boramiz. İkinci toifa esa jazavaga tushadigan toifa esa ey Rabbim nima uchun bunday qilding? Qaysi qilgan gunohimga senga nima yozuvdim? Nima uchun ayni men? Kinolarda eshitamiz, ey Xudo, men senga nima yozuvdim deydi. Ey Xudo, qaysi gunohim uchun deb qo'yadi. Agar seni qilayotgan gunohlaringga 10tadan bittasiga 10ta jazo berganida bir kun ham turmas eding. Sabr bilan jazavaga tushadigan kishi hech qachon bular teng bo'lmaydi. Sabr bandalar haqida Alloh taolo shunday deydi. Astag'fir billah. Va bashiris sobirina alladina idza asobatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Biror musibat kelganda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytguvchilarmiz deydigan sobirlarga xushxabar bering. Musibat kelgan paytda shu aytga so'zda aytish kerak. İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. İkinci toifachi. Bular haqida ham Alloh taolo xabar berdi. Jazavaga tushadigan, besabrlar, Allohning qazosiga, taqdiriga norozi bo'ladiganlar. Innal insana xuliqa halua. Iza massahu sharru jazua. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Qachon unga yomonlik yetib qolsa, u o'ta besabrlik qilguchidir. Mana ikki xil odam. Biri sabr qilyapti, ajr olyapti. Biri jazavaga tushyapti, gunohkor bo'lyapti. Hansa ismli ayol haqida eshitganmisizlar? Islomdan avval Hansaning Sahr ismli akasi vafot etdi. Jahiliyat davri. Akasidan ajraganligidan qayg'uga botib, jazavaga tushib, tongdan kechgacha yig'lar edi. Albatta bu jazava edi. Akasini o'limini eslab, marsiya o'qib, she'r o'qib shunday derdi. She'rining mazmuni quyidagicha edi. Kunni chiqishi menga sahrni eslatadi. Har kun botganda ham uni eslayman. Agar atrofimda akalari uchun yig'layotganlar ko'p bo'lmaganida edi, o'zimni aniq qatl qilgan bo'lar edim. Bu jahiliyatdagi ahvoli. Keyin bu ayol islomga kirdi. Islomi chiroyli bo'ldi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida Qodisiyya ma'rakasi sodir bo'ldi. Hansaning 4ta o'g'li mana shu ma'rakada qatnashdi. Ularning 4tasi hali ma'raka nihoyasiga yetmasdan turib xabar keldi onaga. Ey Hansa, sizni 4tala o'g'lingizni Alloh qabul qildi. Alloh ularni shahidlik bilan ikrom qildi. Jahiliyatda bitta akasi o'lgani uchun qancha yig'lab, qancha jazavaga tushgan edi. Mana endi islomga kirganda 4tala o'g'li bir kunda ketyapti. Yig'ladimi? Jazavaga tushdimi? Norozi bo'ldimi? Nima dedi? İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. So'ngra aytdi, Rabbim, ularni o'zingni dargohingda shahidlar qatorida qabul qilgin. Meni ham ular bilan birga naim jannatlarida jamlagin. Ana birodalar sabr. Bundan ortiq so'zni gapirgani yo'q. Hansaning sabri shunday bo'ldi. Hansani jahiliyatdagi davri bilan, holati bilan islomga kirgandagi holati teng bo'ldimi? Bu ikki holat teng bo'ladimi? Alladina iza asobatuhum musiba. Bu shunday zotlarki, qachon ularga musibat yetsa, ya'ni bir tabib bir bemoriga aytadiki, analiz qildik, tashxis qildik, takror tekshirdik, falon kasalga chalinibsiz dedi. Shunday odamlar bor, dot deydi, yig'laydi, norozi bo'ladi, tabibni la'natlaydi kerak bo'lsa, va Robbisini taqdiriga norozi bo'ladi. Ey Robbim, nima uchun men? Ammo solihlarchi boshiga musibat tushganda ular jazavaga tushmaydi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. U kishi betob bo'ldi. Va mana shu kasalligi tufayli keyin vafot etdi.
O kişinin huzuruna kirganlar, tabib chaqiraylikmi sizga deyishganida, Abu Bakr Siddiq, tabib meni ko'rib ketdi. Odamlar nima dedi? Albatta men xohlagan ishimni qilsam bo'lar ekan, shunday deb aytdi dedi. Ya'ni o'lishligini bildi, jazavaga tushgani yo'q. Odam bolasi borki, birodarlar, ustiga musibat keladi. Tirik ekan, sinovlar keladi. Bundan hikmat nima? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. İçilerde kaysiniler çıralıyorak amal kılışilerde sınaşlık için. Ve lanabluvannakum hatta na'lemel mucahidine minkum ve sabirine ve nabluva ahbarakum. Allah Teala Muhammed Suresi'ne merhamet kıladı. Albatta biz ta sizlerinin orangizde malu canları bilen cihat kılgı uçu ve yakşı yaman günleri de sabır kılgı uçu zatlarını bilgünümüzce hamda sizlerinin hali haberlerinizini tekşirip yüzüge çıkar günümüzce sizlerine imtihan kılamız. Balo kelganda ayrım adamlar sabit boladı, ayrımları cezaviye düşerdi. Lekin ikkalasini ham boshiga musibat keldi. İkkalasi teng boladı mı? Cezaviye düşken kişi Rabbisinin kazoy kadarıya itiraz bildirirken boladı. Nima uchun ne bo'ldi? Nima uchun zarar gördüm? Qanday qilib bu kasallikka uchradim? Qanday qilib men yaxshi ko'rgan inson vafot etdi? Norozi bo'ladi Allohning qazosiga. Umar ibn Xattob aytardi roziyallohu anhu, eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishligini ko'rdik. Eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishini ko'rdik. Kishi besabr bo'lar ekan, uni hayoti hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Jannatiylar jannatga kirganlarida ularni nima sabab bilan jannatga kirganligini Alloh taolo bayon qilib beryapti. Astaydu billah va jazahum bima sabaru jannatan va harira. Ularni va ularni sabr qanoatlari sababli jannat va jannatda egnilarida bo'ladigan ipak liboslar bilan mukofotladi. Nima sababdan kiribdi jannatga ular? Sabri tufayli. Qaysi sabri tufayli? Musibat kelganda, ko'yniga yoqmaydigan ish sodir bo'lganda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb boshqa gap gapirmaydiganlar. Solih kishilardan biri aytadi, ikkala ko'zi ko'r bo'lgan bir shol odamni oldidan o'tib qoldim. Harakatdan to'xtagan ko'zi ko'rmaydi. To'shagida yotib olib, haliga shol ikki ko'zi ko'r kishi aytayapti. Yaratgan ko'p bandalaridan meni afzal qilib qo'ygan Allohga hamdlar bo'lsin. Allohga hamdlar bo'lsin. Haligi solih kishi, falonchi, seni nima bilan afzal qildi? Axir shol bo'lsang, ikkala ko'zing ko'r bo'lsa, yana kambag'al faqir ekansan ham. U kishi aytdi, axir qalbim mu'min, tilim zokir emasmi? Qancha ko'zi ochiq, qancha oyog'i yuradigan odamlar bor, qalbi ko'r, tillari soqov. Siz bilan bizga har qancha musibat kelmasin, birodarlar, qalbimizda iymon bormi? Tilimiz Allohning zikridami? Buni oldida hamma musibat hech narsa bo'lmay qoladi. Mu'min odam uchun. Bir arabiya ayol bir uyni oldidan o'tib qoldi. Uydagilar dotda yig'layotgan edi. Nima bo'lyapti bu uyda? Nima yig'layapti ular? Aytishdi, bu hovlidagi bir kishi vafot etdi. Haligi sahroyi bo'lgan arabiya ayol ularning ishi robbilarga e'tiroz bildirish u uning qazosidan norozi bo'lishdan boshqa narsa emas dedi. O'ldimi? O'ldi. Dod desang ham o'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun desang ham o'ldi. Sen mana shu musibatda sabrga ega bo'lsang ham, savobga ega bo'lsang ham o'ldi, jazavaga tushib gunohkor bo'lsang ham o'ldi. Birodarlar, yig'lash mumkin. Ko'zni yoshlanishi, qalbni ezilishi insonni tabiatida bor narsa. Lekin nima mumkin emas? Dod solib yig'lashlik. Kiyimlarni yirtishlik, yuzlarni tirnashlik, boshiga tuproq sochib, sochini yulishlik. Hadis Qudusida Alloh azza va jalla aytadi: "Agar men mu'min bandamning dunyodagi bir yaqinini qabz qilsam, so'ngra u sabr qilsa, Allohdan umid qilsa, uni mukofoti faqat jannat bo'ladi. Otangiz o'ldimi, onangiz o'ldimi, bolangiz o'ldimi, yaqiningiz o'ldimi, inna lillahi va inna ilayhi rojiun" deb Allohdan sabr umid qiling, Allohdan savob umid qiling, sizning mukofotingiz faqat jannat bo'lishini Alloh taolo o'zi xabarni beryapti. Hadis Qudusida Alloh taolo aytadi: "Izabtalaytu abdi bi habibataihi fa sabara awwastuhu minhumal jannata."
Agar bir bandamni ikkala ko'zida imtihonga uchratsam, ya'ni ikkala ko'zini olib qo'ysam, balo olasam, ikkala ko'zini ko'r qilib qo'ysam, bas sabr qilsa, bu ikkala ko'zini evaziga men jannatni beraman. Qarang, ikkala ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Dod desa ham ko'r bo'ldi, rozi bo'lsa ham ko'zi ko'r bo'ldi. Faqat bu yerda musibat kelgandan keyin inson o'zini nazorat qilishligi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu aytadi. Sabrning iymon oldidagi manzilati xuddi boshning jasad oldidagi manzilati kabidir. Sabrni iymon oldidagi manzilati xuddi boshni jasad oldidagi manzilati kabidir. Boshni uzib tashlasa jasad nima bo'ladi? Yasholmaydi. Kishida iymon bo'lsa-yu, agar sabr bo'lmaydigan bo'lsa, mana aynan shu holat bo'ladi. Besabrligimizni turi ko'p birodarlar. Ishimiz yurishmasa besabrlik qilamiz. Issiq bo'lib kelsa besabrlik qilamiz. Na sovuqqa ko'nadirsan, na issiqqa xo'p deysan. Albatta shikoyat bor hayotimizda, to'g'rimi? Shikoyatsiz biror kunim o'tgan deb ayta olasizmi? O'zi sabr nima edi? Shikoyat qilmaslik edi. Shikoyatsiz kunimiz o'tganmi? Biron kunimiz. Biz shikoyatsiz kunimiz yo'q birodarlar. Demak, sabrimiz ham oz ekan. İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. Voqiy qissa. Bir kişi o'zi haqida hikoya qilib shunday dedi. İşim shaharda edi. Shaharda yashardim. Ota-onam qishloqda, ularni ziyoratiga 2 kunda bir, 3 kunda bir borib turardim. Qishloq bilan shaharning o'rtasida bir necha soatlik yo'l bor edi. Ota-onamni ziyoratiga chiqib, farzandlarim bilan borib, ularni oldidan qaytib kelayotgan edik. Singlim ham bizga qo'shilib oldi. Singlim ham birga ketishini xohlab mashinaga chiqib o'tirib oldi. Ayolim, ikkita o'g'lim, bitta qizim bor edi. Hammamiz mashinada suhbatlashib ketar ekanmiz, kulishib borar ekanmiz, to'satdan mashinamiz baxtsiz hodisaga duch keldi. Mashinamiz aylanib ketdi. Nima bo'lganiga aqlim yetmay qoldi. Bir necha lahzalar o'tdi. Ikkala o'g'lim ham shu lahzada vafot etishdi. Qizim shol bo'lib qoldi. Ayolimni boshiga zarba tekkan edi, hayot bilan o'lim orasida turibdi. Singlim esa komaga tushib qoldi. Bir lahzada. Tasavvur qilib ko'ring, ayoli, singlisi, 3ta bolasidan birdaniga ajralib qolishdi. Bir necha lahzalarda bor yo'g'idan ajraldi. Yana musibatni kattaligini ko'ringki, farzandlari va ayoli o'zini qo'lida jon beryapti. Singlim va qizimni oldida shifoxonada uzoq o'tirdim. Lekin keyin baribir uyga ketishga to'g'ri keldi. Uyimga qaytib bordim, hovlidan oston holab kirdim, to'xtadim. Uyim bo'sh. Bolalarimning ovozlari va kulgularini eshitib turgandekman. Ayolimni xuddi uyda turgandek his qilyapman. Ularni hammalari bordek, xuddi hech narsa bo'lmagandek tuyulyapti. Ammo haqiqat bunday emas. Endi bu uyda qanday qilib yashayman? Shunday odamlar bor, birodarlar, ana musibat. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun desa ham ketdi ular. Jazavaga tushsa ham ketdi ular. Shunaqa odamlar bor. 3-4 chaqasini yo'qotib qo'ysa, o'zini tuta olmay qoladi, jazavaga tushadi. Mol safarga olib kelgan molidan foydasi ozroq bo'lib qolsa, o'zini qo'yarga joy topa olmaydi. Qo'lidagi ishchisimida, farzandimida 3-4 so'mini zararga uchratib qo'yadigan bo'lsa, dunyoda ostun-ustun tashlaydi. Mo'min odam shunday bo'ladimi? Birodarlar, Alloh panohida saqlasin. Bu kishining hikoyasi har bittamizning boshimizga kelib qolishi mumkin. Alloh xohlagan lahzada. Alloh saqlasin. Lekin insonning boshiga yubtalalmar ala qodari dinihi degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kishi iymonidagi salobatga qarab, dinidagi salobatga qarab imtihonga uchraydi. Iymonida salobat quvvat bo'lsa, imtihon shunga yarasha keladi. Va bashiris sobirin alladina idza asobatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Biror musibat kelganda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytuvchilarmiz deydigan sabrlarga xushxabar bering. Birodarlar, Allohning sinovi, musibati, balolari kelganda odamlar ikkiga bo'linadi. Sabr bandalar, jazobaga tushadigan bandalar. Sinov har xil bo'ladi. Qo'rquv, ochlik, kambag'allik, kasallik, yaqinlarning vafotlari. Oqil kishi
Mana shunday qalbiga yoqmaydigan makruh ish sodir bo'lganda ikki og'iz so'zni aytishlik kerak. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Albatta biz Allohnikimiz. O'zimiz ham, molimiz ham, hamma narsamiz Allohniki. Va inna ilayhi roji'un. Albatta uning huzuriga qaytib borguchimiz. Agar kim mana shu kalimalarni aytsa musibat kelganda, inna lillahi va inna ilayhi roji'un, unga 3 ta mukofot bor. Ulaika alayhim salavatun min robbihim va rahma va ulaika humul muhtadun. Ana o'shalarga parvardigorlari tomonidan salovat, mag'firat va rahmat bordir. Ana o'shalar haq yo'lni topguchidirlar. Musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deganlarga birinchisi robbilari tomonidan salovat bor. İkincisi, Rabbisi tomonidan rahmat va'da qilinyapti. Uchinchidan hidoyat topganligi aniq bo'lyapti. Alloh subhanahu va taolo doim o'zini qazo qadariga rozi bo'ladigan, qalbiga yoqmaydigan makruh sodir bo'lganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deydigan solih bandalardan qilishini so'raymiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum.